To'xtagulga jo'natib qo'ying. Bizga obuna bo'lgan bo'lsanglar, sizlarga sovg'amiz bor. Ha, bunga obuna bo'lganman. Bizga подписаться bo'lganlar. Muncha. Voy, puli ham. Ana. 20 000 pul yutib oldilar. Assalomu alaykum. Bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, xohlaganingizni tanlab olasiz, ochasiz, ichidan pul chiqadi. Bizga obuna bo'lgan ekanlar. И плюс 20 000 so'm yutib oldingiz. Va ana, ko'rdinglar, bizga подписаться bo'lgan ekanlar. Endi xohlaganingizni tanlab olsangiz bo'ladi. Shu ko'ring, obuna bo'lganmisiz? Bo'lgan ekanlar, bularga ham ko'rsatinglar, maksilik. Siz ham 20 000 yutib olibsiz. O, rahmat, o'zi как раз. Tabriklayman. Bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, подарка yutib olsangiz bo'ladi. Yo'q, obuna bo'lmaganman. Voy, obuna bo'lib qo'ying. Bular ham obuna bo'lmabdi. Nima edi bu? Maksilikmi? Aha. Ha, ko'rinarmi o'zi anchadan Bitta beri. Ana. Da. Bizga obuna bo'lgan ekanlar. Endi yoqtirganingizni tanlab olsangiz bo'ladi, и ochsangiz bo'ladi. Mana. Tabriklaymiz. 20 000 Siz ham so'm shuncha manimcha. sovg'a и плюс 20 000 yutib oldingiz. Shuncha sovg'alar, зато shuncha подарка lar chiqdi. 50 000 pul yutib oldilar. Mana shokoladlar, breloklar. Rostdan obuna bo'lganlar, ko'rdinglarmi? Endi voy, mana 50 000 pul yutib oldingiz. Rahmat. Yaxshi boring.